Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekistonda kambag'al oilalar reyestri shakllantiriladi. 1-dekabrdan mahalla yettiligi tomonidan kambag'al oilalarning ijtimoiy sharoiti o'rganiladi. Kambag'allikni qisqartirish va aholi turmush farovonligini oshirish borasidagi chora-tadbirlarni yangi bosqichga olib chiqish to'g'risidagi prezident farmoni qabul qilindi. Farmonga muvofiq 2024-yil 1-dekabrdan mahalla yettiligi tomonidan kambag'al oilalarning ijtimoiy sharoiti va kambag'allikka tushish sabablarini o'rganish natijasida Ijtimoiy himoya milliy agentligi tomonidan kambag'al oilalar reyestri shakllantiriladi. 2025-yil 1-yanvardan kam ta'minlangan oilalar bolalari uchun nafaqa va moddiy yordam olayotgan oilalarning rasmiy band bo'lmagan a'zolari ishga joylashganda, o'zini o'zi band qilganda yoki tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yganda ushbu nafaqa va moddiy yordamni ularning muddati tugagunga qadar, biroq 6 oydan ko'p bo'lmagan muddatga to'lash davom ettiriladi. Mehnatga haq to'lashning eng kam miqdorining 1,5 baravaridan kam bo'lmagan oylik ish haqi to'langan holda ishga joylashgan kambag'al oilalar reyestriga kiritilgan oila a'zosi uchun ijtimoiy soliq 3 yil davomida 1% stavkada to'lanadi. Kambag'al oilalarga ko'mak choralari ijtimoiy shartnoma asosida mehnatga layoqatli oila a'zolarining bandligini ta'minlash, o'z tomorqasidan samarali foydalanish, ekin ekish, oila a'zolari, shu jumladan, farzandlarining bilim olishi, kasb, hunar va xorijiy tillarni o'rganishi hamda sog'lig'ini nazoratga olishi, uy joyini ozoda tutishi kabi shartlar inobatga olingan holda ko'rsatiladi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: darakchi.uz sayti.